Aynadan kunni ayra muhim yangiliklar haqida hudud dajestda tanishing. Qon saratonining oldini olish usuli topildi. AQShning Vanderbilt universiteti olimlari TCL1A genini bloklash keksa yoshli kishilarda qon saratonining rivojlanishiga to'sqinlik qilishini aniqladi. Buning uchun 5000 dan ortiq kishining tibbiy ma'lumotlari tahlil qilindi. O'zbekistonning qaysi hududlarida doimiy aholi tez o'sayotgani ma'lum bo'ldi. Unga ko'ra Toshkent shahri 3.3% bilan birinchi o'rinni egallagan bo'lsa, keyingi o'rinlarda Jizzax, Namangan, Surxondaryo viloyatlari turibdi. Wikipedia tarmog'ida O'zbekiston 45-chi o'ringa ko'tarildi va Markaziy Osiyoda yetakchiga aylandi. Bundan avval hududdagi yetakchilikni qozoqcha Wikipedia egallab turgan edi. Ayni damda tarmoqdagi o'zbekcha maqolalar soni 233 mingga yetgan. Ramazon hayiti munosabati bilan o'zbekistonliklar ketma-ket 3 kun dam olishi mumkin. Bu haqida Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi xabar berdi. Eslatib o'tamiz, 22 aprel shanba Ramazon hayitining 1-chi kuni sifatida belgilanishi kutilmoqda. Qoraqalpog'istonda ona o'z farzandini 1500 AQSh dollariga sotmoqchi bo'ldi. Ma'lumotlarga ko'ra, Nukus shahrida istiqomat qilib kelayotgan fuqaro o'zining 2020-yilda tug'ilgan qiz farzandini pulga almashayotgan vaqtida tegishli idora vakillari tomonidan qo'lga olingan. Ayolga jazo muqarrar, ammo shu kunga qadar yolg'iz ona qaramog'ida bo'lgan farzand taqdiri nima bo'ldi? Muxbirimiz Zuhra Yelmiratova lavhasida bu haqda batafsil so'z boradi. Bolalik hayotning eng beg'ubor damlari. Bolalikdagi har qanday yaxshi yomon xotiralar inson umrining oxiriga qadar ongiga muhrlanadi. Ota va ona esa har qanday yoshda farzand uchun eng yaxshi va yaqin insoni bo'lib qolaveradi. Ammo biz so'z etmoqchi bo'lgan ona esa o'z jigarbandini pulga sotmoqchi bo'ldi. Ha, to'g'ri eshitdingiz. O'zining 3 yoshli qizalog'ini 1500 AQSh dollari va 1 million 500 ming so'mga pullamoqchi bo'lgan ona uchun tayinlanayotgan har qanday jazo uning farzandining kelajagi oldida arzimas bo'lib qolaveradi. Joriy yilning 5-aprel kuni Nukus shahrida 2001-yili tug'ilgan ayol o'zining 2020-yil tug'ilgan qiz farzandini pulga almashayotgan vaqtida tegishli idora vakillari tomonidan dalillar bilan qo'lga olindi. Hazırgı vaqtda bul fuqaranın qarşısına Özbekistan Respublikası Jinayat Kodeksinin 135-ci statyası 3-cü bölümü A bandı menen jinayat işi qozğatılıp, hazırgı vaqtda dastlepki tergeu soruşturuş jumıslari alıp barılmaqta. Ma'lumot o'rnida ayol hozirgi kunga qadar ishsiz bo'lgan farzandining otasi bilan ajrashgan va qizini o'z qaramog'ida boqib kelgan. Mazkur fuqaroning aslida nima uchun o'z farzandini pulga sotmoqchi bo'lgani bizga noma'lum. Ammo bir narsani aniq ayta olamizki, farzandi va uning kelajagini o'ylamasdan qilingan ishi tufayli bugun qonun oldida, ertangi kunida farzandi oldida javob beradi. Qizaloq hozirda Xo'jayli tumanidagi mehribonlik uyiga jo'natilgan. Endi esa yurtimiz hayotiga oid ayrim xabarlarning qisqa sharhi bilan tanishing. O'zbekiston Respublikasi Bank Moliya Akademiyasida iqtisodiyotning raqamlashuvi sharoitida bank moliya tizimini rivojlantirish istiqbollari mavzusida ilmiy-amaliy konferensiya bo'lib o'tdi. Aytish joiz, anjuman Jahon Moliya Bank tizimi shiddatli raqamlashuvi jarayonlari ketayotgan sharoitda O'zbekiston Moliya Bank tizimining raqobatbardoshligini ta'minlash yo'lidagi muammolarni muhokama qilish, raqamlashtirishning ijtimoiy-iqtisodiy oqibatlari va shunga oid ma'lumotlarni tahlil qilish va bu boradagi oxirgi ma'lumotlar haqida fikr almashish maqsadida o'tkazildi. Konferensiyaning ochilish marosimida so'zga chiqqanlar raqamli iqtisodiyotni O'zbekistonda rivojlantirish istiqbollari xususida to'xtalib o'tishdi. Shuningdek, ilmiy-amaliy konferensiya yalpi majlisida bank sektorini raqamli transformatsiya qilish va xususiylashtirish masalalari, moliya tizimini raqamlashtirishning asosiy tendensiyalari va ustuvor yo'nalishlari kabi dolzarb mavzular keng muhokama qilindi. Konferensiya ishida professor-o'qituvchilar, ilmiy izlanuvchilar, magistrantlar, bank, moliya va iqtisodiyot sohasi mutaxassislari ishtirok etib, bank sektorini raqamli transformatsiya qilish, moliya tizimini raqamlashtirishning asosiy tendensiyalari kabi yo'nalishlar bo'yicha o'z fikr-mulohazalari va takliflarini bildirib o'tishdi. 6 shart va jami 12 ta jamoa ishtirok etgan vatanparvarlar harbiy sport musobaqasida respublika bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritish uchun shiddatli va murosasiz bahslar bo'lib o'tdi. Musobaqada Toshkent shahrining 12 ta tuman maktablarining 10-11 sinf o'quvchilari safda qo'shiq aytish, mohir mergan, harbiylashtirilgan estafeta,
holatda jabrlanuvchiga birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatish kabi shartlarda o'zlarining chaqqonlik va mohirliklarini sinab ko'rgan bo'lsa, Temur tuzuklari bilimdoni sharti orqali bilimlarini sinovdan o'tkazishdi. Mana shu musobaqalarni kuzatib turibmiz. Har bir musobaqa shartlari murosasiz ketmoqda. Bu ko'rinib turibdiki, jamoalarning har bitta shart bo'yicha bir mukammal tayyorgarlik jarayonlaridan o'tganligi va tanlovga yuqori darajada tayyorgarlik bilan kelganliklarini ko'rsatadi. Albatta bunday tadbirlarimiz o'quvchilarimizni mana shu harbiy sohaga yo'naltirishga, ularni kelgusida mana shu sohada faoliyat ko'rsatishlari uchun ham bir kasb tanlashda ham o'zining ijobiy ahamiyatini kasb etmoqda. Musobaqaning yakuniy natijasiga ko'ra birinchi o'rinni Uchtepa tumanining Temurbeklar jamoasi qo'lga kiritgan bo'lsa, ikkinchi o'rinni Chilonzor tumanining Burgutlar jamoasi hamda kuchli uchlik bilan Mirobod tumanining Yosh gvardiyachilar jamoasi munosib ko'rilib, musobaqa so'ngida tantanaviy ravishda taqdirlandi. Tabida o'z o'rniga ega bo'lib borayotgan yoshlar safi ham kengaymoqda. Ziyoda g'ayrati va ayni sohada samarali faoliyat yuritayotgan tengdoshlarimizdan. Ziyoda IELTS imtihonlaridan 7.5 ballni qo'lga kiritgan. Qahramonimiz Jahon tillari universitetini bakalavr va magistratura ta'lim bosqichlarini tamomlab, doktoranturaga tahsil olish uchun O'zbekiston Milliy universitetini tanlaydi. Bakalavrni bitirgandan keyin ingliz tili o'qituvchisi sifatida pedagogik faoliyatimni boshladim. 2 yil dars berdim ingliz tilidan va bu meni oxirgi manzilim emasligini tushundim. Tahsilimni davom ettirdim. O'zi tarjimaga kirib kelishim 2017-yilda bo'lgan. Kichkina qissa tarjima qilganman. Birinchi respublika yosh ijodkorlar tanlovi bo'layotgan ekan va 5-ta yo'nalish, 5-chi yo'nalish tarjima edi. Qatnashish uchun tarjima namunalarimizni yuborishimiz kerak edi. Shu qissamni yuborganman. Unga qo'shimcha yana turli qo'llanmalar, ertak terapiyalar, psixologik tarjima qilgandim, shularni ham jo'natib o'tganman. Ana o'shanda haqiqiy tarjimonlar davrasiga birinchi marta kirib borganman. Sizga tanishtirgan qahramonimiz prezident davlat stipendiyasi sohibi bo'lgan. Hozirda esa o'zi ishlayotgan jamoada tarjima muharrir sifatida ish olib bormoqda. Mentalitetimizga mos, kelajak egalarini tajriba va hayotiy ko'nikmalarini oshirishga xizmat qiladigan eng yangi jahon adabiyoti namunalarini o'zbek tiliga o'giradi. Hozirgi kunda 5-ta kitobim tarjima qilib chop etilgan, 6-ta tahrir kitobim nashrdan chiqqan. Qahramonimiz kelajakda o'zi kabi tarjimonlarni bitta platformaga birlashtiradigan maktab shakllantirmoqchi. Tarjima va nafaqat tarjima, tahrir maktabi rivojlanishi, gullab-yashnashi bir saviyali, maqtansa arzigulik darajaga erishishini juda ham xohlayman. Bu borada qilayotgan ishlarim hozircha faqat tarjima, tahrir qilaman va o'rganganlarimni ijtimoiy tarmoqlar orqali ham bo'lishaman. Hozircha auditoriyam kichkina, lekin kelgusida doktorlik ishimni qiladigan bo'lsam, ilmiy doiralarga ham shu o'zim o'rgangan, o'zim izlangan va izlab topgan narsalarimni bo'lish niyatim bor. Sarhadsiz ilm dunyosida sinovlardan chekinmaydigan mana shunday bilimdon o'z ilmidan kelajakka poydevor yaratayotganlar ko'payishi tarafdorimiz. Zero qizlarni bilimli bo'lishini ta'minlagan jamiyat doim yuksalaveradi. Kunduzgi dasturimizdan o'rin olgan xabar va yangiliklar shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting, kechki dasturlarimizga qadar ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.